lekin haqiqat to'g'risini aytsam kamayib ketdida haqiqat yo'q to'g'rimi yo'qmi bugun o'sha akangman ukangman jigarimsan deganlar ozgina ko'rganda ko'rmaslikka olish ozgina kibr otiga minish deb mana shunaqa insonlarni ham bilamanda misol uchun man nima qo'lim ochi to'yana beraman bunisiga to'yana anmanda endi o'zimga kelganda soyidurma kim obo kimizuay yoki palonchi aka to'y qilyapti bormasangiz bo'lmaydi tepadan buyruq bo'lyapti degan kunlar ham bo'lgan shu paytda ishonasizmi man ashulamni aytganman bir so'm pul olmaganman bir so'm pul bermagan o'shanda ham bo'lmasam operatsiyaga kirib ketis o'sha yigirma to'qqizinchi noyabrda mani tug'ilgan kun kunim kunim bo'lgan o'sha borib operatsiyaga kirib chiqib to'rt kun komaga tushib qolganman to'rt kun mazam bo'lmagan man hattoki mana shu ko'zim ko'rmay qolgan kuni ham bitta ko'zim bilan ham borib xizmat qilib kelganmanda bir haqiqat rostagasim yo'qda haqiqat yo'q yangi odam o'tirsa yangi qonunlar chiqaveradi hop o'sha qonun bo'yicha bu siyosatchi siyosatchi bo'lishi kerakda san'atkorku bu inson tepani o'zida o'zi o'yin bo'lib ketib qoladida tepani o'zidada gapiraman desam gapim ko'p gapirolmayapmanda mana bularni qara tiqib bu halichi yarmisi ham yarmisi emas kyalon bo'laman deb hammani kuydirasanmi oyog'i yigirma bo'lib yotgan erkaklarni ham ko'ryapman ovozi yo'q erkaklarni ham ko'ryapman nimaga bularga yetmaydida bularga qoningni pissaytir yoki to'g'irlab ol kiyimingni yoki pricheskangni to'g'ilab ol yoki kimsan san bir tanishimdan eshitib qoldim sizning ikkita xotiningiz bor ekan kichkina xotiningizni pichoqlagan pichoqlagan ekansiz shu rostmi assalomu alaykum bizni yana ko'rib turganlar bu cho'tki tv kanali yakka yakka loyihasi biz yana qahramon tanladik bugungi qahramonimiz o'zbek estradasida o'zining o'rniga o'zining uslubiga ega bo'lgan va buni ham alohida ta'kidlab o'tamiz alohida hurmatiga ham sazovor bo'lgan inson alisher ro'zmetov assalomu alaykum alisher aka assalomu alaykum siz bilan ko'rishishlikni juda ko'pdan beri kutib yurgan edik va mana shu kutganimiz natija berdi va uchrashdik mana shu suhbatni xohlagan edim shaxsan o'zim alisher aka man muxlislaringiz bilan ko'rishib olasiz avvalambor assalomu alaykum azizlar yurtdoshlar sog' bo'linglar salomat bo'linglar rahmat chaqirganinglar uchun ya'ni bizni xonadonimizga tashrif buyurganinglar uchun katta rahmat alisher aka Al man xonandani kim bo'lishidan qat'iy nazar ıı, bir shartni aytib o'taman ya'ni ichki shartimizni bugun siz bilan bo'ladigan suhbatimizdagi hech bir soniyasi hech bir savolga berilgan javoblar kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi agar mana shu shartimiz ma'qul kelsa biz suhbatni boshlaymiz ma'qul ma'qul amaul ho'p alisher aka bugungi kunda sizni ko'cha kuydami yoki bo'lmasa konsertdami to'y xizmatlaridami ko'p muxlislaringiz ko'rishsa beradigan savol buni omma nomidan bermoqchiman nega alisher ro'zimetov jim endi man jima emasman lekin ijod qilib kelyapman lekin man ijod qilaman to'g'risini aytsam san'at sohasidamanu ozgina endi san'at sohasida baribir raqobat kuchliku lekin haqiqat to'g'risini aytsam kamayib ketdida haqiqat yo'q lekin ijod ijodimni qilib kelaman el chaqiradi xizmatdaman endi hammani o'zini o'rni bor hamma hozir ko'p san'atkor juda ko'payib ketdi san'atkorlarni ichida kibr ko'payib ketdi lekin kibr hozir sekin sekin saralanyapti yaxshi tomonga lekin bilmayman madaniyat yo'qolib ketib qoldida to'g'risi san'atda keling aynan gaplashaylik kimdan yoki nimadan xafasiz endi mani xafa bo'lishim b Haabur... hozir aytishim kerak buni hammasini ayting bugun aytishingiz uchun kelganmizda hammasini qiynayotgan masalalar misol uchun mana har yili misol uchun mana bir yarim yil bo'lib qoldi mana pandemiya bo'lib qoldi shunda ham baribir xizmat qildimda xizmat qildim keyin yangi yil kuni hech esimdan ketmaydi manga bir bittasi telefon qilib alisher aka dedi tez kiyinib kelarekansizda dedi nimaga desam endi u noma'lum raqam raqamdan telefon qilib tez kiyinib kelarekansiz xudo xohlasa yangiliklar bor dedi qanaqa yangiliklar dedi turkistonga tez kelingda dedi ha ho'p dedim turkistonga endi to'g'risini aytsamchi oyog'im tortmadida o'sha yerga o'sha kuni bordim hammaga endi endianaqa berdi nima edi tabriklab nishon nishonmni ko'krak nishoni berdida yana man yo'qmande yomon uyga keldim xafa bo'lib keldim keyin onamlar ne siqilaverasan yo'q siqilmayman endi baribir shuncha yildan beri xizmat qilasiz <laughs> tadbir deydi tadbirlarga borib kelaman o'sha misol uchun navoiy dedimi navoiyga bordim toshkent viloyatiga boraman andijon desa andijonga namangan desa namangan farg'ona desa farg'ona targ'ibotlarga borib kelaman umuman rag'batlantirish yo'qda odam baribir anaqa bo'ladi demaydi ko'nglim qolib ketyaptida to'g'risini aytsam lekin man baribir san'atda tug'ilganman ota bobolarimiz adam tomonidan hammasi san'atkor adam rahmatli aytganlar shasu sani xalq yaxshi ko'radimi el uchun xizmat qilavergin tani joning sog' bo'lsin biron bir kun bo'lib qolar xudo xohlasa ro'yobga chiqasi ha endi bo'lib qoladi xudo mana hozir ham xizmat qilib yuribmiz yurtimiz uchun xizmat qilib kechagina ham mana ohangaronga borib keldik prezidentimizni tashabbuslari bilan o'sha targ'ibot viloyatlarga shaharlarga borib kelyapmiz sani barcha san'atkorlar hammasi xizmat qilib kelyapti baraka topsin ko'rsam xursand bo'laman mana o'zim ham bordim ohangaronga bordim sirdaryoga bordim to'ytepaga bordim endi inshaalloh ko'ramiz baribir xizmat qilamiz oxirigacha xizmat qilamiz alisher aka man sizni bitta kamchiligingizni aytsam xafa bo'lmaysizmi yo'q yo'q lekin bu sizga yoqmaydi to'g'ri sizni repertuaringizda maynavochilik ashulalar yo'q shuning uchun shunaqa yuribsiz agar shunaqa bo'lganda siz ham bugun ha bo'lardigiz fikrimga qo'shilasizmi yo'qmi to'g'ri to'g'ri qo'shilaman shunaqa yo'q haqiqat to'g'ri to'g'ri mana onamlar aytdila man maslahat so'rayman onamdan man aka ukalarim yo'q yoi qanaqa ashula yo'q mana bunaqa ashula qilgin yo'q mana bunaqa mana bunaqa ashula qilgin yakkam dukan ashulalar qilmagin endi man harakat qilamanki umrboqiy ashula qilishga xudo xohlasa bo'lib qoladi bo'ladi ham endi zamon zaylimi bilmayman yakkam ukkamman qisqa qisqa ashulalar ko'payib ketyapti bu qo'shiqlar abadiy bo'lmayapti deb bir oylik ikki oylik qo'shiqlar bo'lyapti undan keyin yana qo'shiq yaratishga to'g'ri kelyaptida misol uchun qani shu paytgacha yoshlarni ichida abadiy qo'shiq bo'ldimi yo'q karantin boi qo'shiqlarda maskaga o'xshagan одноразвы ishlatib shunaqa bo'lyapti a mana bu ustozlrni havas qiladigan yaxshi ko'rgan mana misol uchun ustozlarni hammasini ko'pini duosini olib qolganman orif aka ustozlar ali masumovni orifjon xatomovni ko'rganman fattoq aka mamadaliyevni ko'rganman o'zimni ustozim tolijon badinov bo'lgan g'ijjaydan murod aka toshmuhammedov hali ham hayotlar ko'p ustozlarni man anaqa duosini olib qolganman o'zimni ustozim mana shu o'tkir aka aminjonov g'ijjaydan dars berganlar shularni ustoz o'shalar endi manga ko'p maslahat ham berishgan to'g'ri yo'l to'g'ri ashula qil to'g'ri yursang uzoqqa borasan deb endi xudo xohlasa bizni tarbiya shunaqada endi yoshlarmi katta bormi baribir qo'lim ko'ksimdada hammaga hamma bilan birdakmanda qanaqadiraa ishonuvchanman ham keyin shu alisherga hozir bir narsaga e'tibor berdim man bitta o'zimman akam ham yo'q ukam ham yo'q dingiz lekin estradada man bilaman alisher ro'zmetov xonadonidan san'atkorlar arimagan va akanman ukamgman deganlar bo'lgan bugungi kunga kelib mani nazlimda nafaqat sizga bir birlariga ham yuz burishlar bo'lmoqda to'g'rimi yo'qmi bugun o'sha akangman ukangman jigarimsan deganlar azgina e, ko'rganda ko'rmaslikka olish azgina kibr otiga minish qilib evet, Bu, ketdi hozir. Kanak, ketdibo'lyapti bunaqa narsalarga ham fikringiz qanaqa qanaqa qilib kechirib olasiz o'zingizdan shu holatlarni Men ko'p ko'rdim bunaqalarni yonimda turing mana to'y qilyapman yonimda turmasangiz bo'lmaydi siz meni okamsiz deb ıı... mana shunaqa insonlarni ham bilamanda misol uchun man nima qo'lim ochiq to'yini beraman bunisiga to'yna beraverarkanmanda endi o'zimga kelganda hayron qolamanda misol uchun o'zi to'y qilsa yetmaydi ham hayron qolaman nimaga mayli to'yga yetmaydi nimaga yoki moshina olaylar qanaqa gap so'zlar bo'lgan o'tirardik choyonalarda o'tirardi man hayron mana shu uch yilni ichida uch yil yoi to'rt yilmi ikki yilmi endi mayli pandemiyani hisoblamaylikda san'at juda dabdila bo'lib ketdida judayamda man aytdim oxiri onamlarga onan yig'ishtirib ormi shu san'atni desam yo'q unaqa qilmagin san shunaqa tug'ilgansan chaqaloqligingdan bilamiz yig'ishtirmay qo'ya qolgin xizmat qilib yurgin sani xalq yaxshi ko'radi baribir san shu toshkentda xizmat qilib yurasan deb man ko'p viloyatlarga chiqmayman misol uchun man bilsanglar keraklar o'zinglar man bir misol uchun samarqand yoki bir viloyatlarga umuman faqat toshkentdan arimaymanda san'atkorlik kelsa bilmayman haligiga kibr ko'pda yoki man o'zim chiqish olmaymanmi deb o'ylayman yo man o'zim kamtar bo'lganim uchun eni bilmasam to'g'risi hayron qolaman o'zim ham lekin o'g'limga sekin sekin hayot tajribasidan o'g'limga tushuntirib kelyapman kim qanaqa kim mana bunaqa jua kamtar ham bo'liubormaginda deymanda kamtar bo'lish keraku ja hozirgi kunda bilmayman nimaga ajralib qoldi qoldida juda yam ajralib qoldi bilasizmi o'zingiz ham mana sezyotgan bo'lsanglar kerak ani boru kekkanga ega kekkay egilganga egilgin degan maqol ham borku endi bilmayman hayronman o'zimtegi san'atkorlarni ham bildim hammasi kibrga yaxshigina berilib ketishibdi уже aka hozir ko'rib turganlarni cho'ntagidan qo'li chiqmaydigan balaтnоy san'atkor vachchalar bor o'shalar ovozir pо faкту gapirsalar baltaт qilayotgan bo'lib qolmasinlar deyishi mumkin fakt keltira olasizmi biron bir mana shunaqa o'zgarib qolingan kimligini aytmasangiz ham holatlarni eslay olasizmi yo manimcha manimcha bunaqa san'atkorlar mani oldimga duch kelmagan mana shunaqa blatnoy borku san'atkorlar yo'q yeah, san'atkorlar orasida oqibat ko'tarildi degan ma'noda gapirdingizda oshani uh. fakt keltirsinlar deb qolishi mumkin shu holatdan birottasi eslab bering kimligi bilan bo'lishian qat'iy nazar uh, yoshi kattaroqlarda bular yoshi katta san'atkorlar hattoki o'sha san'atkorlar bo'lmasam yoshlarga o'zi chiroyli anaqa qilsa bo'ladiyu nasihat qilsa bo'ladi asli o'zi shunaqa bo'lib chiqyaptida shularni o'zi yaxshi <yazı> zo'r zo'r san'atkorlar bor zo'r zo'r shogirdlar orttirib zo'r zo'r nasihatlar berib borda shunaqa mana bu yoshlikka man, kelganda man. man, manda bo'ldi lekin aka yonimda turmasangiz bo'lmaydi deb to'yga yetib men o'zim to'yga chaqirsam kelmay yoki o'zi to'y qilib hayronman end borda shunaqa san'atkorlar endi siz bilaman shunaqa voqealar bo'lgan manda a bo'lgan bo'lgana ho'p alisher aka bu mavzu g'iybatga o'xshab tuyulishi mumkin aziz tomosha qilayotganlar bu suhbat haqiqatni gapiryaptilar haqiqatdan ham oqibat ko'tarilgani rost buni inkor qilmaymiz buni eshitayotganlar o'zidan ketib qolganlar o'ziga kelib olish uchun bu masalani mavzuni ko'tardik alisher o'zmetov xizmatlariga necha pulga chiqadi ho'p endi har safar hayronman o'rtoqlar san'atkorga shu savoli bersam endi yoki ulanib qola yo'q yo'q man aytaveraman dangal ayting nechi pul sifra yetti yuz ham olti yuz ham olti yuz yetti yuz dollar atrofida дежурный navbatchi bo'lasiz boshidan oxirigacha nechi foiz jonli ijro qilasiz hozir jonli ijro etish uchun siz bir restoranda joylashishingiz kerakda u joylashishingizdan keyin u apparat sozlanishi kerakda bu yerdan chiqib ketishingiz kerak emas agar bu restorandan bu restoranga borsangiz уже sifat ham o'zgaradi sifat sifat ham o'zgaradida manda misol uchun to'yxonada fonogramma ham bor jonli ijro ham bor nechi foizi hozir ellikka ellik manda ellikka ellik alisher aka bu savolimga bergan mana shu joydagi javobingiz uchun katta rahmat mard bo'lib aytganingiz uchun chunki bir ikkita san'atkor bilan suhbatlashsam saksonga yigirma yoki yuz deb debyuborishdi unaqa emas bo'lsa ham man bilsam ham indamay eshitdim tomoshabini o'zi tinglovchini o'zi bilib oladi baribi shunin uchun rost gapirganingiz uchun rahmat aka va buni isboti uchun bitta jonli ijro o'ziz xohlagan qo'shiq durman soi durman soidurmankimomas

xullas rahmat alisher aka rahmat keyingi savolga o'taman alisher aka sizni hayotda nima yoki kim o'zgartira o'zgartiroldi yoki o'zgartira oldi hop man mana shu to'rt yilni ichida ko'p kasal bo'ldimda operatsiyalar bo'ldi mana o'zinglar bo'ldi bir kelgan edinglar man ko'zim ko'rmay qolgan edi ikkinchisi shu n oldirib tashladim uchinchisi shu beldan operatsiya bo'ldim keyin okay. man xullas bir beshta operatsiya bo'ldimda beshta operatsiya bo'ldim shunga qaramay manga shu e, paytlarda o'sha davlat tashkilotlaridan telefon qilib ishonishmagan kunlar ham bo'ldi shu yoqqa borasiz oh, man tanajoning sog' bo'lgin man mazam yo'q kasal bo'lib qoldim operatsiya bo'ldim desam yo'q o'sha yoki palonchi aka to'y qilyapti bormasangiz bo'lmaydi tepadan buyruq bo'lyapti degan kunlar ham bo'lgan shu paytda ishonasizmi man ni oldirgan kunim man o'sha kuni operatsiyaga kirib ketishim kerak man o'sha kuni qarang karomat to'yxonasi boru ushtepada qo'limda mana bu edi mana bunaqa капельница tiqadigan dotektor nima katektor deydi katektorni qo'limda de, katektor doktorga yetyapman man operatsiyaga kirib ketishim kerak o'sha kuni to'rt kun e, ovqat yeyish kerak emas ekan endi holim vashе yomon karomatga borganman ishonasizmi manga og'riq qoldiradigan doktor anaqa e, ukol qilganda qo'limda anaqa bor o'sha haligi kotektor borib xizmatga borib o'sha yerda lekin jonli etmaganman o'sha yorqa borib uh, keyin ashulamni aytganman bir <laughs> so'm pul olmaganman bir so'm pul bermagan o'shanda ham bo'lmasam operatsiyaga kirib keti o'sha yigirma to'qqizinchi noyabrda mani tug'ilgan kun kunim kunim bo'lgan o'sha borib operatsiyaga kirib chiqib to'rt kun komaga tushib qolganman to'rt kun mazam bo'lmagan keyin o'zimga kelganman o'shandan keyin ham yana telefon qilishgan o'shanda man tinchlik to'yxonasiga borganman operatsiyadan keyin operatsiyadan keyin mumkin mumkinmas o'n kun endi bilmadim qanaqa tanajonim o'shaning uchun nimaga aytaman eng birinchi tanajonim sog' bo'lsin deb man hattoki mana shu ko'zim ko'rmay qolgan kuni ham bitta ko'zim bilan ham borib xizmat qilib kelganmandako'rishib qolgan edik esingizdami o'shan uchun onamlar aytadilarki tanajoning sog' bo'lsin eng keragi san bir yolg'iz farzandsansan oilada boquvchisansan eng keragi tani joniniz sog' bo'lsa hamma narsa topiladi endi armonim ham bor de xullas u armon u ikki ming uchinchi yildagi o'sha bu ham bir mayli bir aytib yo'q yolingiz hozir ham aytib berish aytib bering aka biz bilham qalbdan yurakdan ochishasiz suhbatlashmoqchimiz o ikki ming uchinchi yildagi voqeani aytib beraman misol mana qarang necha yildan beri davlat tadbirlarida xizmat qilganman o'sha mustaqillikda navro'zda sakkizinchi martda konstitutsiya kunlari kunlarivo ko'p tadbirlarda bo'lganman hattoki viloyatlar aro bo'lganman tadbirlardada ikki ming uchinchi yilda shunaqa armon bo'lganki nihol nihol davlat mukofoti mukofotiga mani o'sha nima qilishgan tasdiqlashgan tasdiqlashgan o'sha paytda man azg'ona yurtim navolari milliy estrada ko'rik tanlovi konkursini g'olibi bo'lgan edimda man shundan keyin qurbon o'lam degan qo'shiqni aytgan edim qurbon o'lami aytganimdan keyin o'shanda yutib keyin mani niholga nima qilisgan tavsiya qilishgan tavsiya qilishgan chiqqanman o'ynasin degan qo'shig'ini aytib keyin o'sha yerda rahmatli adamlar edi biza vaqtli boramiz repetitsiya repetitsiyadan oldin anaqa nima edi anaqalarni ko'rganman grammatalarni institut nima deydi mana bunaqa sovg'alar kodirovkaa hammasini ko'rganman aytganman nihol ekanman xudo xohlasa orqadan kelib tabriklashgan alisher tabriklaymiz xudo xohlasa nihol olarkansiz de man ham xursand bo'lganman ha bo'ldi men ham bor ekanman niholda degan borib sekin adamga yetkazganman shuni ada man ham nihol olar ekanman desam yig'laganlar xursand bo'lganlar omadingni bersin hayotingni boshlanishi boshlandi bu baxt deganlarde xursand bo'lganmiz keyin ashulani aytdim o'ynasini aytdim hamma endi chiqyapti san'atkorlar chiqyaptida keyin oxiri nimadir bo'ldiki o'zgarish bo'lib qoldi birdan nimaga o'zgarish bo'ldi bilmadimda mani sahnaga chaqir hozir chaqiramiz hozir chaqirishamiz chaqiramiz dedida man nqa orqasida turibman nima edi pardani xullas birdan chaqirish chaqirgandan keyin hozir dedi e, hammani anaqa qilamizdededida hozir kimga beramiz dedi man bilan yana bitta san'atkori bu san'atkor repetitsiyada ham ko'rinmaganda umuman repetitsiyada ham ko'rinmagan birdan o'sha kuni konsert kuni paydo bo'lib qolgan keyin u olqishlar bilan unga berib yuborishdi işte, o'sha oşu... unga berib yuborishdida manga xullas uxladida xullas manga yo'q keyin a dedim to'g'risini aytsam tashqariga chiqdim rosa yig'ladimda endi o'g'il bolaman maneda xursand bo'lgan edim nihol olarkanman man ham unday deganmanda keyin ko'chaga chiqsam adizlarni mazasi bo'lmadi bo'lmay qoldida deyishdi Yani, e nimaga odamlari mazalari bo'lmaydilar shu yerda yaxshi edilar xursand bo'lib o'tiruvdilar desam odamlar ko'nglariga olib qo'yibdilarda insult bo'lib qolibdilar zalda keyin odamni olib ketdi Ke, скорый olib ketdi keyin скорый olib ketdi o'shanda mana bu qoraqamishdagi мвд ni gospitali bor o'sha yerqa olib ketishdi reanimatsiyaga olib kirib ketishdi tinchlikmi desam shunaqa keyin bolam dedilar o'ksinma xudo xohlasa hali hayoting oldinda hali u xizmat qilasan rostdan olasan hali san lekin rosa yig'laganmanda o'sha paytda keyin shundan keyin olti oydan keyin onamdan o'tganlar damlar ko'ngllariga olib qo'ygan ekanlarda onamlar haliizgacha tana joning sog' bo'lsin tana joning sog' bo'lsin deymizu to'rt marta mana bunaqa operatsiyalar bo'lib mazam qochib qolsa odam xayolimdan shu narsalar o'tib ketadida judayam bir haqiqat rostakasim yo'qda haqiqat yo'q haqiqat rostakasim yo'q man bu narsaga har safar bilasizmi anaqa o'zgaraveradi yangi odam o'tirsa yangi qonunlar chiqaveradi hop o'sha qonun bo'yicha boraveraman xizmat qilaman nea maniki ko'rinmaydi nimaga maniki ko'rinmaydi xizmat nega ko'rinmaydi e mayli o'sha ani yozadigan paytimiza unvonga beradigan paytimiza chaqirishadi yozamizda tepani o'zida o'zi o'yin bo'lib ketib qoladida tepani o'zidada yetib kelmagan bo'ladi xullas popkalar <laughs> bo'lsa o'sha popkani ichida уже sizni popkangiz turgan bo'lsa popka suriladida o'zinikini tiqib yuboradi o'zinikini tiqib uboradi <laughs> xullas tushundingizmi e mangachi farqi yo'qda <laughs> xullas xullas nihol ham yo'q <laughs> hech qanaqa unvon ham yo'q degan fikrni gapiryapsiz hozir <laughs> bular nima bular bular bu sizn ov'intirish uchun berilgan narsalar bularni bitta bitta aytib bering mana ikki ming o'n yettinchi yil nima uchun olingan bu ko'ngil ko'ngil ko'tarilganda bu hop buligi hamma san'atkorga berilgan o'sha yerda san'atkorlar xafa bo'lib qolmasin hammasiga berilgan hammasiga berilgan это bu nima bu man man hop bu bor ekan ho'p mana bularni hamitta bitta bilaylik manimcha yetib kelib qolgansiz же nihol olishdan o'tib ketdingiz siz aka niholni kutman manimcha siz oжhе xizmat ko'rsatgan bui atngiz emasmi ha bilmasam buni tashakkurnoma ekan mana bu o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vazirligi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan ham tashakkurnomalar berilgan ekan ho'p ikkinchisini ko'rdik mana bu tashakkurnoma media plyus tomonidan tashkil etilgan yangi yil shodiyonasida ham hama yangii <so sharp> yo'q xizmat bu ham xalq uchun xizmat bu buhmat juda ko'p alisher ro'zmetov hop faxriy yorliq faxriy yorliq bilan mukofotlandi mana bu <so> nimaniki <sharp> ekan maxsus bu nimaniki o'zingiz oh. bilasizmi oh. yo oh. yozug'da yozilgan ekan hop bular ham mana ko'ryapsizku qancha il man buni o'zim yozmaymanku to'g'ri to'g'ri mana faxriy yorug'lar bo'ldi alisher o'zmetovga kerak emas o'rtoqlar faxriy yorligllar qani faxriy yorulig yana bitta bor ekan mana faxriy yorliq' bor nimani xonanda alisher o'zmetov vatan himoyachilar kuni va o'zbekiston respublikasi qurolli kuchlar tashkil topganligiga yigirma ikki yilligi munosabati bilan tashkil etilgan tadbirdagi faol ishtiroki uchun yolg'on gapirmabdilar ko'p davlat tadbirlarida ishtirok etgan ekanlar mana isboti ikki ming o'n beshinchi yil sakkizinchi aprel kuni bahar ayyomi navro'zi olam munosabati bilan tashkil etilgan ko'ngil bahorim deb nomlangan konsert dasturi uchun diplom berilgan ekan xullas uh, qog'ozda ko'p o'rtoqlar natija yo'q endi bunday o'quvchilarn <laughs> biz bee'tibor <laughs> qoldirmaymiz albatta qo'llab quvvatlagan holda maqtov yorlig'i olib chiqinglar guldroz olqishinglar bo'lsin beringlar maqtov yorlig'i albatta gulroz olqishiglar bo'lsin narroo'ld nogironlar jamiyati toshkent shahar bo'limidan ham berilgan ekan mana diplom xullas o'rtoqlar juda ko'p bu yerda hozir u vaqt ko'p juda ko'p bu judayam ko'p o'zbekiston respublikasi ichki ishlar <laughs> idorasi xodimlari o'rtasida o'tkazilgan yagona san muqaddas vatan buning uchun ham mana berilgan ekan xullas mana shuncha narsa nihollikka ham bor o'sha yerda sovrindor bo'lib qolgan ha faqat nomzod bo'lgansizda natija bo'lmagan natija bo'lmagan natija bo'lmagan endi hozircha buni qo'llab quvvatlagan holda taqdirlash kerak albatta maqtov yorliq olib chiqinglar yanami jim tur o'zi umuman san'atda kecha paydo bo'lgan odam emassiz mana xizmat qilganingiz ko'rinib turibdi man bolalarimni oldi bu yerda bitta narsayo'q uyalmang aka mana pechat qo'yilgan imzosi bor demak hammasi haqiqiy narsalar bolaringizni oldi uyalishingiz kerak emas aka okay, bitta savol e bolalarim manga savol beradida hmm. savol beradi ada o'zizdan kichkina bolalar o'zizni kechagina anavi nimalarda nima edi o'shalarda maslahat berib yurganlaringiz tez olib ketyapti qanaqa bo'lmasam shular bilan hammasi bilan o'sha joyga boryapmizda kim edik kim bo'ldik hammamiz bordik op in xullaschi hozircha gapim ham aylanmay qolyaptida bo'lmasam shunaqa manda gapiraman desam gapim ko'p gapirolmayapmanda mana bularni tiqib bu halichi ham yarmisi emas tiqilib yotibdi juda yam diplomlarim judayam fali yorluvlar tiqilib yotibdi natija yo'q oxiri telefon qilsa ham jahl qiladigan bo'lib qolibmanda asabiylashib qolibman nimaga chaqiryapsan deyman hop nimaga bilmaydi tepadagilar nimaga bilmayapti oam xullas bilmayman de o'zim ham hayron qolaman bir xil paytda aka mana shu hozir bizlar bilan bo'lgan suhbatdan keyin mutasaddilar bitta badiiy kengash yig'ib turib sizni imtihon qilamiz xizmat ko'rsatganga tayyormikan desa siz tayyormisiz man yuz foiz tayyorman xursand bo'libmi xafa bo'libmi alisher orqasidan bolaligidan beri onasi yig'laganmi yo'q yig'laganlarni man bir boladak bir yig'laganlarni ko'rdim o'sha şey mani mazam bo'lmay shu paytgacha ular juda ham bekitarkanlarda ma man judayam kam ko'rganman onamni yig'laganlarini juda yam endi marakalarda bir yig'lasalar kimdir olamdan o'tib qolsa qarindosh uridan keyi o'shanda yig'laganda ko'rasizu endi baribir lekin bir astoyidil yig'laydilar lekin man uchun yig'laganlarini man yosh boladay mana hozir umrlari uzoq bo'lsin saksonga yaqinlashyaptilar yosh boladey yig'laganlarni o'sha mani mazam yo'q paytda bilganlar yig'laganlarda ko'rib man o'zim yig'lab yuborganman hali shu kunni eslasam yig'lab yig'laoman onam chetdan qaraymanda o'sha o'sha kunni esimga tushaveradi bola yig'laydiyu anaqa yig, kichkina bo'lib a burkanib olib yig'laydi o'shani man bekinib bir joyda yig'layotganlarni ko'rib qo'yamanda o'shani hali mana bunaqa qilamanda ko'zimdan chiqi shu anaqa qilib qolaman siqilib qolamanda yo'lda ham shu narsani ko'rsam xayolimga kelib qoladiyu oh deyman nega yig'laydilar deymanda a ular onalar shu mani farzand hamma onalar shunaqayu farzandlar tani joni sog' bo'lsin sog' salomat bo'lsin kasal bo'lmasin deb duo qilishadi endi man ko'p kasal bo'lganmandashu даже chaqaloqligimda ham kasal bo'lgan ekanmanda juda judayam ko'p oyim onamni onalari rahmatli ham rosa qaragan ekanlar ho'p mana shu to'rt yil besh yil ichida juda ko'p kasal bo'ldimda shu hammasi shu stress siqilishmada mana misol uchun borasizda man ko'nglimga olamanda shuncha tadbirlarga borasiz qancha xizmat qilasiz uni anavisi olib ketyapti dedi yonimda yurib borib kelgan bor u oladi unisi oladi buni oladi voy deyman nimaga maniki unaqa bo'lyapti nimaga unaqa bo'lyapti ha olasiz olasizolasiz olasiz deb bir ildizini de xullas ha hamma hammaga yaxshi ko'ringisi keladi hop deysiz borasiz yana borasiz hop deysiz shu xullas <laughs> keyin shu onamga ham aytaman yig'lamang <laughs> maqa yig'lab <laughs> ular <laughs> aytadilarki <laughs> bildirmay tanajoning sog' bo'lsin tana joning sog' bo'lsin sani o'sha unvoning mani makkaga hajlarga <laughs> olib borganing xalq sani taniyapti o'i buyerga borsak alisher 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 deb shular <laughs> ekanda misol uchun adamlar rahmatli o'sha paytda o'sha insult bo'lib qolganlarida ham oyoqlari ishlamaydi qo'llari ishlamaydi endi i kolyaska olganman nima yegiz kelyapti desam shashlik derdilar mumkin emas bu kolyaskani tepib orardimda kolyaska kerak emasda de. dedim misol uchun bizani qo'llarida katta qilganlarku yo to'xta deyman nima qilaman bo'masa so adam katta yirik odam bo'lganlar endi man sportga shug'ullanib man ham endi toshni bemalol ko'tarardimda e to'xta adamlar mani qo'llarida ko'tarib yurganlar shundoq yelkamga olib olardim adamlarni katta odam shunda chig'atoyda shashlik bo'lardi o'sha yerda o'sha komil akamglar bor g'ijjechi o'shalarga ham telefon qilib ey alisherga gap yo'q adasini hattoki yelkasida ko'tarib olib yuribdi man kolyaskani umuman naa qilmasdimda endi kolyaska endi bu mayli kuching yetmasa yoki o'tib etgan endi har bir narsa og'irku hali ko'tara olmaysan endi man lekin odamlarni mana shu kolyaskada bo'lsa ham ozgina bo'lib lekin ko'pincha man qo'limga ko'tarib olardimda yig'laverardilarda ko'p ko'p ada yig'lamang hali yaxshi sani o'ylayman derdilar mandan keyin sani o'ylayman onam ham ko'rsinlar deymanda onam ertaga sanam ham olib qolgin unvon olgin tani joning sog' bo'lib nimagaki mana bu xizmatlarga borasanku o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist palonchi palonchiyev desa odam man o'zim ham shu havas qilaman omadini bersa anaqa qilmayman nima edi hasad qilmayman bo'lib qolar manga ham xudo xohlasa deyman lekin ketidan manga xonanda alisher ro'zmetov desa xuddi man endi anvi chiqayotgan xonandadek bo'lib qolamanda aytaman mayli xalq taniyaptiu birov ayb ish qilmagan bo'lsam yo tepada kimdirga bir <laughs> yoqmayotgan bo'lsam kerakmi deyman shuncha yildan beri yoqmayotgan bo'lsa pensiyaga chiqib ketgandir shu paytgacha shu paytgacha tepada endi voy u mah kimmagan u bilmayman ham qanadir aybim bormi bir aytudi sahnaga chiqsangiz deydi ozib chiqishingiz kerak ha ozib chiqdim bir konsert qo'ying dedi konsert qo'ydim xalqlar do'stligi saroyida hop hech narsa rezultati yo'qda xullasd keyin mana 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 bu hozirgi kunlarda ko'rasiz tadbirlarni qoni katta katta kishilarni ham ko'ryapman oyog'i yigirma bo'lib yotgan erkaklarni ham ko'ryapman ovozi yo'q erkaklarni ham ko'ryapman nimaga bularga yetmaydida bularga qoningni pissaytir yoki to'g'irlab ol kiyimingni yoki prichесkangni to'g'rirlab ol yoki kimsan san nimaga bularga aytilmaydida bizga shu paytgacha aytilgan bir kun qolganda ham yo'q bo'lib qolganmizda mana bu navro'z mustaqilliklarda chiqqanmiz endi alhamdulillah chiqib o'sha yerda prezidentlarimizi bilan ko'rishganmiz bu ham baxtda shunaqa payt bo'lgan bir kun qolganda ham repetitsia shuncha to'ylaringni yo'q qilasanda bir kun qolganda ham yo'q bo'lib qolishing e mayli qarang alisher aka bitta narsada hozir gapirib o'tgan narsalaringizni eshitib turib shu fikrga kelyapmanda madaniyat sohasi bu mol bozor emas yo qo'y bozor <laughs> emasda <laughs> qorinda yoki bo'lmasam pricheskada yo soqolda emas haqiqiy toza san'ati bor odam bo'lishi kerak degan fikrdaman man keyin yana bitta narsa aytaman aka sizga tomosha qilib turganlar ham aqlli bo'lib qolidi desa ham gapiraman bu narsani oka puldan ham mansabdan ham unvondan ham kuchli narsa o'zingiz bilan birga ekan buni isboti bizni ko'rib turgan mutasaddilar yana isbot qilishsin oka hech narsadan ustun emas tarozi pallasiga qo'yishan ustunemas narsa sizda bor onangiz duo qilyaptilar yaqin orada xudo xohlasa bu natija beradi baribir chunki onani duosi hamma to'siqni buzib o'tadigan duo onagi shunchalik duo qilar ekanlar man bir narsani tushunib yetdim aka sizga ja zarilmas ekan xizmat ko'rsatgan onangizni qalbini ko'tarish uchun ko'nglini ko'tarish uchun xohlayapsiz bu narsani ilohim yaxshi niyatlaringizga yeting avvalo lekin man yana bir marta bitta narsani aytib o'taman hech narsa bermaydi aka u faqat shu onangiz uchun sizga nasib qilsin deb l tilab qolaman xizmat ko'rsatganini yoki nimadir o'zgaradimi ovozinizda bir balandroq notaga chiqasizmi yo'q unaqa narsa bo'lmaydiyu baribir havas qilamanda ho'p aka man tushundim siz ho'p eng og'ir afsusiniz san'atdagi qaysidir qilgan ishingizdan afsuslanasizmi san'atda man o'shanda o'sha ikki ming uchinchi yil shu niholga bekor chiqqan ekanman deganmanda haqiqat bo'lmaganligi uchun o'sha paytda man adamlar mazalari bo'lmay qolgan olti oydan keyin olamdan o'tganlar mana o'sha kunim manga peshanamga yozilganda har sahnaga chiqsam o'sha ryadga qarayman bilasizmi har istiqlol saroyda shu odamlar o'tirgan radga qarayman kim bo'lishidan qattiq o'sha yerda o'tirgan insonga aytamanki umri uzoq bo'lsin shu o'shaga qarab ko'nglini ko'taraman shu insonni boru ayol kishimi erkak kishimi yosh bolami o'shaga qarab qo'limni ko'tarib qo'yaman u odam ham ko'taradi bilasizmi yuragimni qilib qo'yamanda o'sha yerda bo'lmasa <mysel>, odamlar yo'qlar shu odam o'sha yerda şey, o'ynayotgan bo'ladi deyman ko'ngli ko'tarilsin deyman bo'ldi deyman shu o'rtada коробка degan joy bor bor anaqada дружбаda ana o'sha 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 nimaga man niholga chiqqanman nimaga man shunaqa bo'lib qolgan agar shu niholga chiqmaganimda endi bu oloh anaqasiyu adam hayot bo'larmidilar endi peshanalariga yozilganda o'sha kun shunaqa ekanda mani peshanamga yozilgan eng katta afsusingiz afsusim baribir endi bir o'ylayman bekor chiqqanmanmi bekor keyin chiqqansam bo'ladimi yoki nihol olmasdan unvon olsam bo'larkanmi deyman mayli deyman shuda xullas o'sha ikki ming uchinchi yilda bo'lgan hop alisher ozmetov qanaqa odamlarga havas qilib yashaydi Men ko'proq kamtar insonlar chiroyli gapiradigan o'zini tuta bilish oilasini chiroyli birinchi o'rinda qo'yadigan ko'p insonlarni bilgan insonlarimni kuzatib boramanda ko'p insonlarim ko'pi omadlida shularni orqasidan duo qilaman shularga ham havas qilamanda de. e deyman omadini bersin mana shu to'g'ri yo'l ketayotgan ekan man ham xuddi shunaqa yo'lda shu yo'lda ketsam mani yonimdagi shogirdlar ham hammasi yaxshi yo'lda ketishyapti mana hozirgi kunda xursand bo'laman yomon odam yomonligi man yomoncha havas qilmagan ekanmanda yaxshi havas qilib mani keyingi insonlarim ham o'sha na manga ham havas qilayotgan ekanda deyman lekin anavi kibr degan narsa manda yo'qda kibr manga bor biz aytamizku o'shanaqa sohamiza ko'p sms yozib qo'ysang rahmat deydi na salomalik bor haligi bor bir kuni anuvida ham bittasi manga instagramda yozyapti ashulamni anaqasini nima edi qo'yib bering premyera qilib qilibda deyaptida salamaligi ham yo'qda haligi aa bitta gap ayting sizga shu yerda kimligini ayting shuni andisha andisha qilaman bu endi hozir aytdimi kimdirlarga havas qilyapman yaxshi tomonni o'ylab gapiramanda deyman yomon manda gapirmayman yomon hop tushundim alisher o'zbetov omadlimi omadsizmi omadli nima bilan isbot qilasiz onamni duolari bilan tushunarli ho'p tasavvur qilaylik alisher aka siz bugun ertalab turib ertaga ertalab turib hmm. aeroportga borib samolyotga o'tirib amerikaga uchib ketdingiz amerikaga bordingiz chet ellik fuqaro sizni kim ekanligingizni so'radi siz ashulachisiz u sizni tanimaydi alisher al -şey rozmetov ekanlingizni amerikada u amerika hmm. fuqarosi u sizga savol beryapti san ashulachimisan ha ashulachiman to'g'ridan to'g'ri ashulachi bo'lsang o'zbek san'ati to'g'risida biron narsa gapirib bergandan ko'ra biron bir stoz san'atkorni qo'shig'ini kuylab ber desa qayshi qo'shiq kuylab beasi aytib beraman masalan g'ulomjon aka ustoz qani aytib bering birxumol qizgina gap tushdi ko'zim yondi dilim ham shuhi allogina tushdi ko'zim yondi dilim ne qilaman bilmasa ul keldi degani kelmasa u o'zi ochilgan g'uncha gul tushdi ko'zim yondi dilim o'zi ochilgan g'uncha gul tushdi ko'zim yondi dilim shuni aytib beradi yaxaa bo'lib ketardi amerikanezlaro'zi ham ok okep ho'p azizlar bu cho'tki tv kanali bugungi qahramonimiz o'zbek estrada xonandasi alisher ro'zmetov bergan savollarimizga imkon qadar javoblarni taqdim etdilar bularni bergan savollarimizga javoblariga munosabatinglarni kommentariyada qoldirasizlar ana endi sizlar kutgan lahzalar sizlar kutgan daqiqa alisher aka man muxlislarga va'da berganman har qanday savol bo'lishidan qat'iy nazar savol yo'llang biz beramiz deganmiz va savollarga javob olamiz deganmiz tayyor bo'lsangiz men muxlislar savoliga o'taman si mana shu kameraga qarab javob beraverasiz tayyormisiz so. hmm. ho'p assalomu alaykum san'atni harom deb tark etayotganlar to'g'ri qilishyaptimi yo'qmi nima deb o'ylaysiz siz to'yda forogrammada og'zigizni qimirlatib topasiz pulni bu halolmi halolligiga ishonasizmi birinchi savolni eshitdiz a san'atni harom deb tark etayotganlarni nima deb o'ylaysiz ikkinchisi to'yda fonogramma aytib pul topasiz halo birinchisi bular chidaolmadida g'ulom akalar yuribdiku hali ham san'atda farrux akalar yuribdiyu istig'for etib ashulasini aytib yurishsin ko'p istig'for aytishsin eplaolmagan eplaolmagan ketaveradi ho'p ikkinchisiga kelsak ovozimizani uni umuman dahli yo'q bu narsaga umuman agarchi g'aybulla qora aytdilarku har bir narsani an melochovka borku nni bunaqa desa buni bunaqa desa buni bunaqa deyversa ko'ryapsiz chet ellarda anvi yaponlar kosmosga chiqib kosmosga tushib nimalar qilib kashf qilishmayaptida bu mayda gap unisi bunisi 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 вashе parvo qilish kerak emas o'zing uchun javob ber bo'ldi va u yoqda ham o'zi uchun javob beradi hamma hamma o'zi uchun javob beradi bu ham o'zi uchun javob bersa bunga quloq sol bunga qaroq sol buni harom desa buni harom desa ho'p bo ho'p gavhar amirovdan savol kelibdi olti soat avval turmush o'rtog'ingiz bilan qanaqa qilib tanishgansiz xiyonatini kechirgan bo'larmidingiz xiyonat qilganmisiz ularga nisbatan man xiyonat qanaqa qilib tanishgansiz avvalo biza nizomiy nomidagi universitetda o'sha institutda t tanishganmiz любов любовь o'sha yerda mana oila qurib farzandli farzandlimiz bolalarimiz katta bo'lishyapti hop xiyonat xiyonatini kechirgan bo'larmidingiz o'zigiz xiyonat qilganmisiz qanaqa qilonat biz alhamdulillah hammamiz uyda hojilar hoji onalar hammasi borib kelganmiz gavharxonga javob berasiz gavharxon shu o'zingiz xiyonat qilganmisiz yo'q yo'q nimaga biz endi xalq ichida hamma bilan yaxshi bo'lamiz munosabatda bo'lamiz kulishib gaplashamiz keyingi savolga o'tamiz nargizaxon to'rtta to'qqiz nik osi savol beribdilar assalomu alaykum shukrullo isroilovni farzandlari humoyin sizga qilgan hazillaridan xafa bo'lmaganmisiz javob uchun oldindan rahmat debdilar yo'q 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 bu nima hazrati o'zi xullas telefon qilgan aka yaxshimisiz sog'liklaringizni biza shunaqa viloyatdanmiz juda ashulalaringizni <laughs> yaxshi ko'ramiz hurmat qilamiz desa man xursand bo'lganman ey dedim yaxshi rahmat ancha maqtovga sazovor bo'ldim maqtadi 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 ey baraka toping mani ham yaxshigina muxlisim bor ekan deb xursand bo'ldim keyin oxirida o'sha alisher fay siz deydida manga qarab telefonda telefonda e dedim rahmat dedimda qo'yib qo'yganman o'sha payt hazillashganda <laughs> xullas mana shunaqa bo'lgan edi the xafa bo'lmagansiz yo'q qanaga xafa bo'laman javoba murod jalilov savol beryaptilar ozodda nursaidova bilan birga o'qigansiz va o'sha studentlik paytida sovchi qo'ygandingiz esingizdami bo'lmoqchi edi shunaqa birga o'qiganmisiz ha birga o'qiganman endi ozgina o'qib kesib ketganmiz ozodda nursaidova xullas qo'ymoqchi bo'lgan edim shunaqa bo'lgan edi nimaga qo'ymagansiz sovchi bilmasdam taqdir umarbek saliyev assalomu alaykum alisher ozmetovga gap yo'q ovozlari ham zo'r ijodlari ham zo'r sizdan iltimos chotka tv ijodkorlari olmuxon hayitova bo'lib bersalar ovozlarini juda ham zo'r o'xshatadilar oldindan rahmat debdilar endi bo'lgan rahmatli ustoz endi o'sha paytda o'xshatardi ozgina hozir ovoz ham o'xshamaydi o'sha ovozga ham oldin o'xshatardik endi xorazmcha gapirib hozir yo'q ho'p r nuqta shunaqa nikosda savol kelibdi assalomu alaykum sizda ushalmagan orzu bormi o'sha narsani o'ylamagan ekanman demak hali aniq bir to'xtamda yo'q orzuyim ushalmagan mana bu deya olmaysiz yo'q vahobjon xolmirzayev salom alikdan so'ng ijodkorlarga omad tilabdilar va albatta eslab o'ting tojikistondan salom yo'llabdilar E, sog' bo'lsinlar salomat bo'lsinlar iroda degan qiz yozibdilar fikringiz shaxsiy fikringizni oiladagi erkakning noshudligi bu haqida hmm. fikrlarini oh. so'rang <laughs> iltimos dedilar nima degani <laughs> erkakning noshudligi quloqsizligi u erkak a u erkak oiladagi turmush o'rtog'iga aytilgan umuman oiladagi erkakning noshudligi laa azimova bu mafiyuzlikdan qanaqa savol javob qilish mumkin baxtiyor aka bilan qanday aloqalari bor debdilar biza el ichida yuramiz yaxshi kunda ham yomon kunda ham bizda yomon kunlar yo'q yaxshi ammo internetga qarasanglar ko'p san'atkorlar taniqli insonlar bilan rasmga tushadi o'sha paytda men ham bir rasmga tushib qolgan ekanman lekin mani rasm ko'proq ijtimoiy tarmoqlarda ko'proq aylanyaptia aylanib qolgan lekin mafiozniy emasman deydi yo'q man san'atkorman rahmat shavkat shukrullayev alisher aka madaniyat vaziri bo'lsa san'atda nimalarni o'zgartirgan bo'lardi man madaniyat vaziri bo'lmasdim xurshid musurmonov yozibdilar shunaqa yozilgan ekan salom chokatv ijodkorlari dedilar so'rangchi xafa bo'lish yo'qligi ssenariydan xabarlari bo'lganmi yo'qmi bo'lgan javob uchun oldindan rahmat debdilar bo'lgana demak bo'lgan qarang rahmatilla botirov shunaqa savol beribdilar assalomu alaykum man birinchi marta savol beryapman alisher aka kamolondagi uyingizni ta'mirlayotganingizda ustalarga uncha e'tibor bermagan ekansiz lekin nima bo'lganda ham man sizni judayam yaxshi ko'raman xalqimizni ko'p yaxshi kunlarida yaxshi tomonlama o'zinizni ko'rsata olgansiz bravo har doim birinchi boshlovchi gap yo'q yo'q rahmat kattakon ustalarga e'tibor berolaa biza bordi keldi haligacha ham bor demak e'tibor berolmagansiz deb yozibdilar endi bilmadim bu nima maqsadda ha endi u gapi din din deb yozilgan nikosda assalomu alaykum alisher aka nega ijodda ko'rinmay qoldingiz kam ijod qilyapsiz ozgina ozginami va alohida aytib o'taman xorazm yo'nalishida murojaat qilmayapsiz yo niyatingiz bormi debdilar xoraz yo'q xorazmcha qo'shiqlarim ko'p juda juda judayam ko'p ko'p ijod qilamiz endi hozirgi kunda hammasi internetga o'tirib olgani televizor kam ko'ryapti ko'pchilik bahodir fozilov salom jahongir odajonov prezidentlikka saylovda saylarmidingiz yo'q siyosatchi bo'la oladimi deb o'ylaysizmi yo'q yo'q nega u siyosatchi siyosatchi bo'lishi kerakda u san'atkorku bu inson man misol uchun man hali yuzma yuz ko'rishmadim shu inson bilan aytaman tinchgina ashula aytib yaxshi edi mana kechagidagian ham ko'rdim uydagi tuxumboronnimi tuxumbolani tuxum bo'roni endi ona onani o'zi qarshi bo'lib turibdiyu onaxonni o'zlari qarshi bo'lib turibdiyu bo'ldi oi shuni o'zida duosini olib yuradi onasini baribir ona ona ota onang qarshi bo'lgandan keyin to'g'ri yo'lda yurgani yaxshida man ozgina maslahat so'rayman ona mana bunaqa bo'lyapti desam yo'q to'g'ri unaqa qilmagin kerak emasda to'g'risi hop noila guli hayotingizda kechira olmaydigan inson bormi nima qila olmaydigan kechira olmaydigan insoningiz bormi hop baribir kechirdim yaqinda bu narsa man unaqa bo'ldi ro'za kuni ro'zani kuni manga bitta instagramdan yozib qoldida aka telefon qilsam ertaga maylima ancha suhbatim bor sizdan ro'zani kuni edida bu tinchlikmi desam ertaga qilaman dedi men endi g'ulg'ular tushib qoldida manli mana bu nomerga qila qol dedim kechasi ikkida keyin manga qildida telefon aka dedi kechirasizmi bu, dedi nima tinchlikmi desam tanish juda ham yaqin ukamiz keyin oka dedi man sizga dedi to'rt yil besh yil oldin dedi eshigigizga dedi qum sepib ketardimda deydi bu buyruq bo'ldi bo'ldida buyruq bilanda dedi ye dedi man seni kechiraman san kimlaigini ayt nimaga unaqa qilasan man san bilan uka uka bo'lib to'y hashamlarda yurib ko'rishamiz u san unaqa inson emas oka dedi man dedi shuncha mana besh yil to'rt yil bo'lyapti qarzga kirib ketdim o'zimni juda yomon his qildim man endi sizdan uzr so'ramoqchiman yo'q man aytdim kechiraman dedi lekin baribir mana sh shu gapdan keyin mana shuida qoldida lekin kechirdim man uni ra'no nishonova to'qson uchinchi to'qson to'rtinchi yillarni eslatyaptilar sizga yaxshilab eslar ekansiz zarafshon restoranidi morojeniy kafesi bo'lardi bunafsha o'sha morоjeniy kafeizda siz sozandalik qilib chalishingizga sharoit yaratib berilgan o'sha sharoitni yaratib bergan barmenni eslay olasizmi bugun u oramizda yo'q alloh rahmat qilsin deyapti esl olasizmi yo'qmi shun sizga chalishingizga sharoit yaratib bergan ekan o'sha barmen to'qson uch to'qson to'rtinchi yillarda musiqa chalgan ekansiz kim ekan u yerda jo'lon o'rtog'im ishlagan jamshid forux azim akam endi boshlagan vaqtlari edi deyapti lekin bitta barman bo'lgan edi armanlarga o'xshash pichoqlab ketishgan edi o'sha yerda hop bobur turdaliyev bir tanishimdan eshitib qoldim sizning ikkita xotiningiz bor ekan kichkina xotiningizni pichoqlagan pichoqlagan ekansiz shu rostmi yo'q yni yomon bo'lmagan вщ zo'r humora bonu bu savol emas bugungi kundagi hech qanday mehnat qilmasdan peshonasi terlamasdan pulga звезда bo'lib san'atkorman deyotganlarga yuragingizdan chiqarib maslahat bera olasizmi iltimos oldindan rahmat sizga omad tilayman ijodigizga debdilar humora bonov yuragimdan omadini bersin deyman ular ham endi nima tadbirkorda bular endi ijodkor emas san'atkor emas ular ijodkor emas ular biznesmen shou biznes грязный biznes shunaqa deya olasiza faqat ho'p choki tvni tomosha qilayotganlar kommentariy yozasizlar layk bosasizlar va albatta alisher o'zmetov berayotgan javoblariga o'z fikringlarni bildirasizlar muxlislar tomonidan berilgan savollar shu yakunlandi endi sizga man tezkor <tanpa> savollar beraman tez tez bitta so'z bilan javob berasiz bo'ldi tayyor bo'lsangiz boshlaymiz pul boylik siz uchun nima qolib ketadigan narsa bu pul boylik lekin bo'lsa yaxshiyu bo'lsa yaxshi lekin qolib ketadigan narsa yolg'on ko'p gapirasizmi yoki haliyham gapirgan ko'p gapirganmisiz yoki haliyam gapirasizmi ozgina ora oralarda ishlatib turish kerak bu narsa busiz hozir bo'lmaydi o'zingizni boy deb hisoblaysizmi kambag'almi o'rtoq alhamdulillah boyman farzandlarim onam qish yoz kuz bahor qaysi biri sizga ma'qul ko'proq kuz bugunoq hal qilish kerak bo'lganda qaysi orzuyingiz hal bo'lishini xohlari ikkitasi shu onamlar bolam sani ham tabriklaydigan kunim bor ekanu el qatori sandan yosh bolachalarga o'xshab yoshi katta hurmatli insonlarga o'xshab unvonli bo'libsan degan shu bittasi ikkinchisi u ham shu ikkalasi ham demak o'sha kutib yurgan onangizni xursand qilish ho'p hind filmlaridek sevganmisiz bunaqasi bo'lmagan tansor disko bo'lgan o'sha paytda <devenidas>? tansor diskoda endi man u ashulasini yozdirib <cumb> olib hechsiz tushunmadingiz hind filmlarini film film demadim hind filmlaridek seganmisiz aylantirib olib kelmoqchi ha ha tushunarli o'sha paytda tansfer disko kino bo'lardi uni ashulalarini endi man uşu... de, yani uca, bola, Bileke, man uchun dahshat edi u paytda весна magtafonlar bo'ladi mana bunaqa maytafon o'sha maktabda bir qizni xuddi man o'zi o'sha hind qizlaridak tasavvur qiladi qiladigan o'sha o'tsa shu ashulani baland qilib qo'yarkanmizda bolalar bilan o'tirib lekin man endi qop qora kal bolaman manga h qaramasdi ham bizada endi sinfda bitta hid bolaga o'xshash bola bor edi osha endi xullas o'sha paytda shunaqa bo'lganman demak sevgansiz ha bo'lgan savollarimizga javob uchun katta rahmat ana shu uyingizda yaxshi chiroyli hayot tilaymiz orzu qilib yurganingiz o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan emas o'zbekiston xalq artisti emas o'zbekiston xalq qahramoni unvoni darajasigacha chiqishlikni va buni sizga emas siz uchun emas onangizni xursandchiligi uchun sizga tilayman shuni aka keyin ko'pchilik muxlislarimiz tarafidan man o'qimadim iltimos talab takliflar bo'lgan undan oldin muxlislar bilan bizni muxlislar bilan o'zizni muxlislaringizga tilak va niyatlaringizni bildirsangiz keyin man muxlislari talabini aytaman faqat yaxshilik endi aytadiyu yaxshilik ham yomonlik ham bo'lib turadiyu lekin mani tilagim ko'proq yaxshilik bo'lsin haqiqat bo'lsin dedimidi gap so'zlar umuman aylanmasin faqat haqiqat haqiqat bo'lib kelgan va uh, bo'lib keladihan man faqat haqiqat -ma. right. tomonman rahmat kattakon bo'lsin ho'p muxlislar tarafidan juda judayam ko'p iltimos bo'lgan narsa alisher ro'zumitovdan haqiqiy milliy mumtoz o'zimizni o'zbekcha qo'shig'idan jonli ijro istashgan xohlashgan ko'rsatuvimizni sizni ijroingizdagi shu milliy mumtoz qo'shiq bilan yakunlasak agar yo'q demasangiz bo'ladi demak biz ularga navbat berishdan oldin yana bir bor ta'kidlab o'tamiz bu chotki tv kanali yakkama yakka loyihasi qilgan ishingga emas qilgan ishingdan baraka top deyishlarini kutib qolamiz yana keyingi safar assalomu alaykum deb ko'rishishdan umidimiz bor mehmonmana mehmonimiz suhbatdoshimiz ajoyib iste'dod egasi alisher ro'zbetov sizlar xohlagan sizlar so'ragan o'zbek milliy mumtoz qo'shig'i bilan bugungi ko'rsatuvni yakunlaymiz marhamat kyalon bo'laman deb hammani kuydirasanmu kuygan bu faqirlarni yana yondirasanmi tamin kim yuz yilga dovr mana shunda yurasanmu yosh boshing bilanay har yerda yolg'iz yurasanmu e mer kunol ko'chasidan o'tmaganim kivoy o alisher aka biz har doim odat tusga kiritganmiz savollarimiz yakunida beradigan uch dona savolim bor bugun siz bilan qilgan suhbatimiz mobaynida sizga eng yoqqan savol o'sha savol haligi savolda xudo xohlasa olasiz haqiqat bo'lsa olasiz degan savol bo'ldi ho'p siz kutgan edingiz man bermagan savol bo'ldimi yo'q demak hamma savolni berdim hammasi eng yoqmagan savol hammasi yoqdi manga ma'qul yoqmagani yo'q yo'q hammasi ma'qul ho'p shu bugungi kungacha ham internetda faoliyat yuritib kelayotgan tvlar bor internetda ana shu internetlardan chotka tvni farqi nimada sezildi sizda man boshida chiquvdinlaru bu mana shu choтки tv chotka tv chiqdinglarda man to'g'risini aytsam ozgina hayqidimda nimaga bunaqa keyin kuzatib chiqdim qarasam hammasi yaxshi yaxshi san'atkorlar yaxshi insonlar bilan suhbatda bo'layotganinglarni o'sha gap so'zinglardan ko'nglim xotirjam bo'ldi bu yerda bunaqa hech anaqa yo'q nima edi yomon gap so'zlar aylanmayapti haqiqat faqat o'sha haqiqat bo'lganligi uchun man haqiqat tarafdorimanda shuning uchun manga ma'qul sizlarni o'sha o'sha четки tv ko'rsatuvinglar manga juda yoqadi to'g'risi man lekin to'g'risini aytsam shu paytgacha kutmugandim <laughs> shunaqa mana shu ko'rsatuvlar <laughs> shunaqa rivojlanib ketadi boshida man qancha chiqdinglaru manyo yo'q hali bu rivojlanadimi degan o'zim naq qilgan yo'q anaqalarda ijtimoiy tarmoqlarda ko'rsam keyin o'sha telegramlarda oshlariiz ozgina ozgina keladiyu nima deydi kesib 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 keladi o'sha joylarga mazza qilib yubordim men aytdim ha bu dedim ko'rsatuvi cho'tki tv rivojlanibdi zo'r deb keyin telefon qilganinglarda man tayyorman dedim man haqiqat ko'yib olaman dedim bo'ldi shu man boshida to'g'risini aytsam qayqidim ozgina nimasidan anaqalar ko'payib ketyoptiyu nima edi дерзки savollar дерзкий savollar keyin o'sha yo'q joylardan gap so'zga tushib qolamanmi yoki gapsiz bo'lib ketamanmi degan savollardan ozgina qo'rqdimda keyin baribir kuzatib chiqsam haqiqat bo'lsa o'sha ko'rsatuv haqiqatdan haqiqat bilan yaxshi boradi dedi ko'rsatuv agar oldi qochdi u yoqdan buyoqdan man endi savolinglarni beramanki eshitaman bir xil paytda kimdirlarga qo'rs tuyuladi o'sha savollar borku man o'zimga ham misol uchun shu narsa nimaga bu savollar berdi qo'rqmasdan yoki nimaga bunaqa deyapti degan yo'q bu haqiqatni gapiryaptiyu digan savol o'zimga naq qildim yo'q agar mana shu ketishda bo'lsa yaxshi rivojlanamiz rivojlanasizlar и rivojlanib ham kelyapti hali zo'r bo'ladi man bilamanda man ko'rib keldimda hammasini ko'rib kuzatib halizgachaham kuzatib kelyapman kuzatib ham kelaman rahmat unvoni bo'lmasa ham umidi osmon bo'lgan alisher ro'zmetov suhbatdoshimizda sog' biz davom ettiramiz